Sovchilikka keluvdik. Ya, ketavergan yigitligimni bilaydimki, lekin qizlar uyimgacha sovchi jo'natadi deb o'ylamagan ekanman. Aka, o'tib ketay. Qayerga o'tasan? E, mana bu yon o'g'im, jarashmagan jamoaday qilib, elovni qarasin. Bor, qumlab juvib tasha. Choyni o'zim olib kiraman. Aka! Xush keldilaringizmi, qotog'aylar? Xullas, qizingiz Shalolani qo'lini so'rab keluvdik. E, menga sovchi keldimi desam, bu jalmozdan shalolani so'rab ketdi-ku. E, qo'li tugul tirnani ham bermaymiz. E, o'g'limizni qizingizda ko'ngli bor ekan. Qizingiz ham o'g'lim alishni yaxshi ko'rar ekan. Uyquni yaxshi ko'radi, shokoladni yaxshi ko'radi, bor anakistandan pul o'g'irlashni ham yaxshi ko'radi. Lekin alishni yaxshi ko'rmaydi. Qizingiz to'ydan keyin sahar 5 da turib, ko'chalarni supuradi. Nima? Singlimiz kasal bo'lib qolmasin deb o'zimiz yaxday suvni chaynab berib o'tiramiz. Sizlar ko'chalarni shipirish kerakmi? Yana nima qilish kerak? Xirmon xirmon kirlarni qo'lda yuvish kerak. 48 xil ovqat qilishni bilish kerak. Ko'rgaklar yerimiz bor. Agar ham polni qilish kerak. E, sizlarga kelin emas, cho'ri kerak ekanda. Singlimni tishimni kavagida saqlaganim uchun 20 yilda bir tishimni plomba qildirmayman. Kasal bo'lganda doktorga borib ukol olish kerak bo'lsa, joni og'rimasin deb borib ukolni doktorga qilib kelamiz. Mana masalan, kirni kir mashinada yuvsa bo'lmaymi? 21 asr hozir. Qo'lda yuvsa toza bo'ladi-da. Ha, yo'q, e. Endi malaka kelib. Uf, qo'lim og'rib ketdi. Ha? Qanday bo'lar ekan? Qo'lda yuvsa toza bo'ladi-da. Давай, zing'illatim. Shirin chiqibdi. Tuzi kam-ku. Normal ovqat qilsangiz bo'lmaymi? Abi kelin degan 48 xil ovqat qilishni bilish kerak. Aka, qorong'i bo'lib ketdi, bo'ldimi? 4 gektar agratni bir kishi bajarishni o'zi bo'laman. Ertalabgacha ishlaysan. Aka, daraxtlarni ham oqlab bersin. U kakras, keyin daraxtlarni oqlaysan. Qalay bo'lar ekan? Pichoqni avval o'zing ur, og'rimasa keyin birovga ur. O'zlari qilmaydi, kelinlardan talab qiladi. Senlarni kuchukdek xizmatini qilsin deb singlimizni katta qilib qo'yganimiz yo'q. Aka, men shunchalik yaxshi ko'rasizmi? E, bo'lmasamchi, bitta narsani esingdan chiqarma. Ota bilan akani eng nozik joyi bu singil bo'ladi. Singiljonim, xavotir olma. Akang tirik ekan, seni hech kimga xafa qildirib qo'ymayman. Oppoq ko'ngil oqqushginam, yuzi nurli quyoshginam.